10 ta konteyner shouimizni boshladik. Eng qizig'i Malibu olib ketadi. 100 talik, 100 talik olib ketadi. Monga auksion o'ynaldi. Aka 1100 beraman dedi. 1000 ni bering. 100 ni tashlab yuborasiz. Qayerdansiz? Toshkent Sergeli. Jahongir aka. 1 2 3. Niyatim bor edi. Ha, joningizda. Man Raisboy shouda ishtirok etdim va Malibu sohibi bo'ldim. Kattakon rahmat. Umuman kutmagan edim. Yana bitta orzulardan bittasi ushaldi. Raisboyga kattakon rahmat. Sizlar ham ishtirok etinglar, albatta bu narsa sohibi bo'lasizlar. Eng kamida manikidek nasib qilsin. Rahmat kattakon hammaga. Nima qilasiz Malibu? Haydaymi? Minasizmi? Красавчик, zo'r. Polvon, tabriklayman. Rahmat. Mashina yutib oldinglar. Rahmat. Zo'r.